Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Mana biz райцентр damiz. Ko'rib turganlaringizdek. Еще Cobalt'imiz. Egasi yo'q, topilmay turibdi. Mana. Oynani ochib ketgan. Shuni ishlatsak bo'ladi. Bir maslahat beringlar qani. 102 aytib ko'raymi? Ichida shuncha o'zlari bor yana. Yana. O'tirganim ham biroz vaqt bo'ldi ichida. Qarab, yana видеорегистратор lari, ekit kasalarni ichki oladi shu o'zi. Aytinglar qani. Kommentariyaga yozib qoldiringlar. Ish Cobalt'imiz yana. Rahmat hammangizga kattakon. Ha, to'xtanglar, to'xtanglar, yana keldi, keldi, keldi egasi keldi. Yana keldi egasi. Uzrli, брат lar, shunday bo'lib qoldi. Ha, Yoddan ayting. chiqib ketdi-da. Ha, Hozir bu yerga kirmadik. Yaxshi, sizga rahmat katta. Sog' Shunday bo'l. odamlar ko'payaversin, брат. Iloyim. Shunday bir bir-biriga hurmat, izzatda bo'lib, shuni qarab o'tiribdi ekan брат imiz. Shu от души прям. Bo'ldi. Конкретно. Rahmat, sog' bo'ling. Yo'lingiz bo'lsin. Birgalikda.